Parça parça gaz, salomu aleykum. Mendir Manjaloliddin. Serialning 13-chi qismi asl media.net saytiga joylandi. Mana kirib ko'rishingiz mumkin. Silkasini mana shu video ostida qoldiraman. O'ta bemalol tomosha qiling. Mana men saytga kirib mana bu yerda smotrit degan bo'limga kirganingizdan so'ng pastga tushsangiz, mana 13-chi qismni kirib bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Agar bu video sizga foydasi tekkan bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Bundan-da yaxshi va qaynoq yangiliklarni sizlar uchun chuqur ishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.